Buni yesa bo'ladimi, Shuhrat aka? Albatta bo'ladi. Aniq? Aniq. Mazali? Albatta mazali. Agar qarang, hozir bir o'yin o'ynaymiz siz bilan. Shu история ni 1500 dona odam ko'rsa, 1500 dona odam ko'rsa, shu go'shtni yeb beraman. Endi, короче, shuni olib qo'yamiz, shuni sizlarga yeb beraman. 1500 dona bo'ladi история. Bu uchun nima ishlasangiz kerak? История ni tarqatishingiz kerak, подписка bo'lishlari kerak. 1500 dona bo'lsa, shuni yeb beraman. История da qo'yaman, 1500 bo'ldi, ina isbot deyman. Keyin men sizlarga shuni yeganimni post etib qo'yib beraman. Полный shuni yeyman. Gap gap, javob. Har qachon ham Chatoq Fidanidagi odamlar gap bilan отвечать etadi. Shu narsani yeyman. 1500 dona история bo'lsa, shuni yeyman, xudo xohlasa. История ni tarqatib qo'yinglar. Если что, yeyishimni ko'rasizlar go'shtni.